Hamaga assalomu alaykum, yana bir bor qadrli do'stlar, obunachilar. Bugun xudo xohlasa videolarimizda Yevrozoborlarimiz bilan Ashlaka blok narxi bilan tanishtirib o'tamiz do'stlar. Manzilimiz Samarqand viloyati Ishtixon shahar do'stlar. Ishtixon shahar sentrdan kelaverishda Taxta bozorlar bor. Qadrdonlar, Taxta bozorlar yonida akalarimizni Yevrozobor blokka sexlari joylashgan. Bu tomonda metan zapravkamiz bor. Do'stlar, bu tomonimiz metan shaharga ketadi, bu tomonda esa mol bozoriga ketish joyi bor. Ishtixon shahar mol bozori. Mana bu tomonimiz esa darvoza sexlar do'stlar. Bemalol mana manzildan adashmay kelaversa bo'ladi. Hozir narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Albatta qo'llab-quvvatlab like bosib turamiz do'stlar. Video semplarni boshladik. Ichlik simdan solinib quyiladi do'stlar. Mustahkam qilib mana. Salafan bilan yopib qo'yishadi, dimiqlandi, yana ham mustahkam bo'ladi do'stlar. Mana sizga qo'yilganlari bu. Mana do'stlar. Bu tomonda mana steykalarimiz. Bu hozir narxlarni aytib o'tamiz. Mana steykalarni ko'rsatyapmiz. Mana bu tomonda qurganlari. Mana do'stlar, narxlarni aytadigan bo'lsak, hurmatli do'stlar. Steykalarimizdan quyilish jarayonlari mana simlar solingan. Nech puldan bo'lyapti aka? Narxlar. Narxlar aka. Ishtixon shahar o'ziga 230 mingdan bo'lyapti. Bir sampliga 230 ming? Nechiga necha u? Bu 2x2 bo'lyapti. 2x2 razmerlarda. Uchta panel, ikkita stoykasi, keyin tepasida bitta guli. Xohlasang gul qo'ydirsin, xohlasang qo'ydirmasin, farqi yo'q. Aha, narxi bir xil? Narxi bir xil, ustuni bir xil qilib bersin ham. Aha. Bu 2 ga 2 bo'lsa, 1.5 ga 2 ham bor-a? 1.5 ga 2 ham bor, u 270-280 bo'lyapti. 280 minggacha. Olib borib o'rnatib berish ichida. Aha. Mana hurmat. Yarim metrligi ham bor-a, balandligi. 2.5 metrligi ham bor. 2 ga 2.5 ha u. Bu necha pul bo'ladi? U 400 ming bo'ladi. 400 ming. Mana hurmatli do'stlar, narxlar bilan akalarimiz aytib o'tyapti. Mana ichiga solinadigan simlar bular. Bu yerimizda ko'p quyilgani bor edi yurtdoshlar, akalar ertalab o'zi yuklab olib chiqqan ekan zakazga. Qulaylik tomoni usta demaysiz, borib sement tosh yopki beton qo'y demaysiz, bu akalarimiz o'zlari tayyor olib borib o'rnatib berishadi. Hammasi ichida kelishilgan narxlarda, ko'proq xarid qilsangiz joyiga qarab olib borib o'rnatib berishadi. Ekranda nomerlarga bemalol aloqa qilib ko'rasiz do'stlar. Bundan tashqari shlaka bloklarimiz ham bor mana. 17 ga 37 razmerlarda bu. Narxi 3 mingdan bo'lyapti. Yurtdoshlar, dastavka ichida Ishtixon territoriyasi bo'ylab mana 17 ga 37 razmerlarda shlaka bloklarimiz ham qo'yilyapti. Yana bir e'lonimiz bor. Kimda agar shu blokda ishlayman desa, ish ham bor. Do'stlar, mana shu blokda ishga odam kerak deyilyapti. Donasiga 500 dan beramiz deyapti. Petaniya, sitaniyadan tashqari ortishiga 100 so'm atin do'stlar. Agar kimga ma'qul bo'lsa, mana narxlarni aytib o'tdik. Ekrandan nomerlarga bemalol aloqa chiqaverasiz do'stlar. Manzilimiz Samarqand viloyati Ishtixon shahar Taxta bozor yonida. Bemalol aloqa chiqib kelaverasiz, mana zaborlarni ham aytib o'tdik. Kelishilgan narxlarni chiroyli qilib olib borib, ustanovka qilib o'rnatib berishadi do'stlar. Hammasi ichida bo'ladi. 1.5 ga 2 ligi 280 ming do'stlar. 1.5 ga 2 lik kattalikdagi, 2 ga 2 ligi 230 ming deyapti. Joyiga qarab yana ham kelishaveramiz deyapti. Kami bo'ladi. 2.5 ga 2 ligi ham bor ekan. Xohlasangiz balandroq kerak bo'lsa, uni 400 ming deyapti. Xohlasangiz kelishtirib beradi. Albatta, Ilyarus kanalidan ko'rib murojaat qilyapman yo keldim desa, qilib ustanovka qilib o'rnatib berishadi yurtdoshlar. Xo'p do'stlar, mana bu tomonimizda ustiga qo'yiladigan bu guli mana. Ishta qo'yiladi, bundan to'rtta qo'yilganda 2 ga 2 bo'ladi.
Bu üstüge koyulganda 2'ye 2 bo'ladi. Xohlasangiz bunu koymasayım bo'ladi. O'zlaringiz xohishlaringizga qarab. Ha, bu tomonda qurganlar ham bor mana. Mana do'stlar. Kimga ma'qul bo'lsa ekrandan nomlarga aloqa chiqib ko'ringizlar. Xizmatlar kelishilgan narxlarda bo'ladi. Pastdan akalarimiz videolarni chiqarib boryapmiz. Xudoga shukr, hali hech kimdan bir shikoyat tushgani yo'q, yaxshi do'stlar. Borib o'rnatib berishyapti akalarimiz. Bizni kuzatishda davom etinglar do'stlar. Xudo xohlasa sizlarni qiziqtiradigan videolarni yana chiqarib boramiz. Kanalga albatta like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.